Fiat mashinamiz qardishlab chiqarilgan bu aka? Turkiyada. Turkiyada. U malades. Benzinmi, gazmi bu? Salarka 104'ta 1.3 turbo motor. Voh, 1.3 turbo motor. Salarka 100'ga 4'ta idi-da. Ya bo'lishi mumkin emas. Danliga ozroq yedi ekan. Mana akalar. Xo'p, Inamarkada endi mashinamiz. Inamarka so'ragan obunachilarimizga balonlar yangi. Qiziqqanlar. Voh, salonni qarang mana, ey. Bo'lar ekan mana mana shunaqa mashinalar. Chiqsa bozorimizga. 960. Mana akalar mashinamiz kimga qiziqarli bo'lsa. Fat degan mashinamiz ekan. Mana. Mana, ha, Fiat. Fiat degan mashinamiz. Qani? Xo'p akalar, Inamarkalar qatoridamiz. Xo'p, 94mi? 94-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes. Super salon deyiladimi aka buni nomi? Xo'p, konditsionerlarga. Necha buni yili? 2002-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana Lada'miz. Xo'p, qiziqlar aloqaga chiqdinglar. 2007-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana Lada'miz. Lada Kalina deyiladi. Yili 14mi? 12? 2012, 220 000 km yurgan kraskasi. 2013 yılda ishlab chiqarilgan luksa bu ham. Hurmatli obunachilar, 2014 yılda ishlab chiqarilgan Forza'mız, Forza'lar qatoridamiz, Inamarka'lar qatoriga, xohlasa bir 2 ta 3 ta qilib chiroyli qilib obzorini qilamiz. Xo'p akalar, 2014 yılda ishlab chiqarilgan Forza'mız luksimi bu aka? En luksi. En luksi deyilar ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Bu qismga Andijon mashina bozoridan 19 fevral kuni Forza'lardan, Inamarka'lar, Lada'lar bo'ldi. Har xil qilib Toyota bor, Mercedes'lar bor, Lada Petnaskalar bor, Forza'lardan ko'proq bo'ldi. Variantga chiqadiganlari ham bor Forza'larda. 2,5 ming, 3 ming atrofida bank orqali qilib beradiganlari bor. Qo'ldan kelgancha video qilib tayyorladik. Shubha sizlar uchun akalar. Like bosib, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz, ukalarimiz bo'lsa obuna bo'lib ko'rishlaringizni iltimos qilaman. Mana bozor to'la, xudo xolasa. Like bo'lsangiz sog' bo'linglar. Odamlar butun umrini qiyin ishlarda, og'ir ishlarda va eng asosiysi kam oylikka ishlab o'tkazib olishga tayyor, lekin bir oy vaqtini biznes boshlashga tavakkal qilib ko'ra olmaydi. Masalan, men 6 yildan beri biznes qilib, hozirgacha 1 million dollardan ko'p pul topgan bo'laman. Va hayotimni biznessiz tasavvur qilmayman. Umuman boshqalarda ishlashni o'ylamaganman. Faqat biznes. Katta pulni men o'zi biznes orqasida o'zimni tajribamdan o'tkazib ko'rdim. Oxirgi paytlarda biznesda yangilik paydo bo'lgan marketplace'lar. Azon, Wildberries va shunga o'xshagan 5 tadan ko'p marketplace bor va odamlar shu joyda 1000 dollardan 300 000 dollargacha foyda qilib ko'ryapti. Asosiysi ruslar, o'zbeklar kam orasida nimaga? Biz biznes qilishni bilmaymizmi? Bilamiz, qo'limizdan keladi. Nega urinib ko'rmayapmiz? Hozirda Azondagi savdoim maniki 1 million rubldan ko'proq bo'lyapti va 2009. Xo'p akalar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Fiat deyiladi endi. Fiat mashinamiz qayerda ishlab chiqarilgan bu aka? Turkiyada. U malades. Benzinmi, gazmi bu? Salarka 100'ga 4'ta 1.3 turbo motor. Voh, 1.3 turbo motor. Salarka 100'ga 4'ta idi-da. Ya bo'lishi mumkin emas. Danliga ozroq yedi ekan. Mana akalar. Xo'p, Inamarkada endi mashinamiz. Inamarka so'ragan obunachilarimizga balonlar yangi. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Motorlarni bir ko'rsatamizmi aka? Azonboyga motorni bosib qo'ying. Hoppa. Gap bo'lishi mumkin emas. Hoppa. Akkumulyator holatimiz yangi. Xo'p. Luksmi mashina? Konditsionerlari bormi? Ham yo'q, komfort. Voy malades, komfort. Gap bo'lishi mumkin emas. Salarka? Abestormiz. Abestormiz gidrolika, konditsioner hammasi bor. Balonlari yangi. Voy, salonni qarang mana, ey. Bo'lar ekan mana mana shunaqa mashinalar. Chiqsa bozorimizga. Yurgani 184 mingmi? Mashina luks. Sidina holatimiz ko'rsa, bari mexanika korobka mashina akalar. Bunga metan qo'ysa ham bo'larmi-kan aka? Metan propan qo'ysa bo'lar, ha? Mana salon akalar. Yo'limdan shunday bo'lsa, salalkash. Qani bir yop arqalarini ko'rsatamiz endi buni.
Ha, bu birinchi. 960. Mana akalar, mashinamiz kimga qiziqarli bo'lsa. Fat degan mashinamiz ekan. Mana. Mana, ha, Fiat. Fiat degan mashinamiz. Qani? O, bu yerda ham eshiklari bor ekan-da buni, ha? Malades. Ha, xavfsizlikni o'ylab qilib qo'yilgan mashina. Qani, yopib o'ramiz. Aka, nech pulning narxi buni? 9000 kami bor. Kelishtiramiz, ha? Nech pulga bermadik bugungi bozor? 7900. 7900 dollarga bermayapsiz. Faqat naqdmi, variant bank yo'llari kelasizmi? Naqdga kelishamiz. Faqat naqdga. Shu yerda mashinasi? Xo'p, telefon raqamingiz aka? 99lik 631 8777 raqamlariga aloqaga chiqamiz akalar. Bozoringizni bersin. Damazga barter ham bormi? Bo'laveradi, aloqaga chiqa olasizlar. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa-singil birodarlarimizga Valsherni Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fadzob, Cholni Pantera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz. Xo'p, akalar, inovarkalar qatoridamiz. Xo'p, 94mi? 94-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes akalar mana Andijondan. Rangi qanday buni? Mokrimi? Qora. Qora? Mokridi, qorasi. Ha, mokridi, qorasi. Xo'p, kraskalari bir qator bo'lganmi? Kraskalar kapotda bor. Kapotda? Ha, mana shmetr. Qayerda kirillodami? Chiqolmayaptimi? Ha. Metan gaz baloni ham bor. Metanlari bor, nechtalik? 100 talik. 100 talik metan qancha yuradi aka? 280. 300 yuradi, ha? Xo'p, orqasini yopib boring, bitta ko'rsatib ber. Xo'p, Mercedes nechchi bu? 200 motor eshka. 120 motor eshka? 120 motor eshka. Eshka deyiladi. 120 motor eshka deyiladi akalar. Mana Mercedes 94-yilda ishlab chiqarilgan akalar, mana Inamarka minaman degan obunachilarimizga balonlarimiz. Xo'p, salonlarimiz. Mana ko'rishingiz mumkin, kojinli salon. Qancha yurgan? Motorini bir ko'rsataylik. 280 kilometr, 280 ming kilometr yurgan. O tortadimi, nima qiladi o'zi? Mana akalar. Parda zandozana qilmagan ma'lum holatda. Ha. Dehqonchilik maka sizga. Dehqonchilik, o'zim 2 yil akamiz 2 yildan beri minar ekan, mana antifrizlar qo'yib bo'lgan, akkumulyator holatimiz 100 talik gaz. Dokumentlari behijolat aka, xudo xolasa. Mana oldilari yaxshi holatda. Nech pul deymiz narxini aka? 7000 deyapdan kelishamiz. 7000 kami bor. Yopib boring. Xo'p. Bugungi bozor nech pulga bermadik? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Baho berishdimi? 5000 qilishdi. 5000 qilishyapti hozirda. 5000 qildi. Variant qilib beramizmi? Yo'q, mo variant. Faqat naqdga? Telefon raqamingiz bunga? 90lik. 346. 68-78. 68-78. Ha, 68-68 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Yana bittasi? 99lik. 027. 60-37 raqamlariga aloqaga chiqamiz akalar. Bozoringiz bersin. Necha buni yili? 2002-yilda ishlab chiqarilgan akalar, mana Ladamiz. Xo'p, qiziqlar aloqaga chiqamiz. Kraskalarichi? 50% kraskasi bor. Petnashka bu? Petnashka. Petnashka. Xo'p, balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda. Motorlarni bir ko'rsatay. Hoppa. Akkumulyator yangi ekan, yaxshi. Propana bor, ha? Xo'p, propanlari bor. Benzinga hozirda yuribdi-kan akalar. Xo'p, pultlari bor. 282000 km yurgan. Motorlari yaxshi, ha, aka. Xo'p, ichki salon akalar. Xo'p, rasxati yo'q deyapti. Rul holatimiz. Audio sistema bor akalar. Propani nechtalik? 35 talik. 35 talik. Qancha yuradi bitta to'lsa? 300 ga boradi. 300 dan atrofida yuradi. Xo'p, akalar, mana.
ancha muncha shumka qilingan, o'zini zavodskiy shumkasi, propanlari bor. Necha pul deymiz aka narxini? 3,5 yo'lda qilib beramiz. 3,5 yo'lida qilib beriladi. Xo'p, yili 2002mi? 2002-yilda ishlab chiqarilgan. A necha pulga bermadik bugun? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 29 ga bermayapsiz qo'shiladi. Qo'shiladi. Xo'p, telefon raqamingiz? 94lik 565 0083 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar akalar. Bozoringizni bersan ekan. Assalomu alaykum Mustang Uz obunachilari. Xo'p, rozigrishga start berganmiz. 5 ta legendarniy mashinalar qo'yilgan, Tracker, Nexi 3 2 ta. Xo'p, Captiva, Cobalt qo'yilgan akalar. Mashinalar legendarni. Shoshilamiz, obshi biletlarimiz 3600 ta, 1.5 ming rubldan akalar. Xo'p, O'zbekistondan 240 ming so'm. Shoshilamiz akalar, hozirda biletlarimiz sotilyapti. Gazini bosamiz. WhatsApp bor rossiyskiy nomerlarimizda. Aka, yili necha buni Toyota'ni? 92-yilda ishlab chiqarilgan akalar, mana Toyota minaman degan obunachilarimizga necha modeli bu? Y2 deyiladi, barda osvetda. Kraska bo'lgan bir qator? Aslijit bo'lgan. Old orqalari? Butun. Balonlari misaka diski, yaxshi, motorlari qilingan. Qilingani yangi. Rasxoti yo'q. Xo'p, antiradarlari ham bor. Xo'p akalar, mana salonga keladigan bo'lsak, salonlarimiz tayyor, chexol taqilgan, poli tashab qo'yilgan, eshik holati. Xo'p, u mana akalar. Tepalari. Xo'p, 267 ming yurgan Sony magnitofon. Salon tayyor, tonirovkalari qo'yilgan. Yaxshi yopmadi. Motorni bir ko'rsatamiz, ha? Mana akalar, Toyota. Arka holatlari. Inamarkani shkvozlari aloqaga chiqamiz. Minorasida inamarka. Xo'p akalar. Xo'p aka, o'tdim, xo'p. Xo'p akalar, akkumulyator holatimiz, motor yangi qilib qo'yilgan. Propanmi bu? Propan. 48 talik, ha? Xalaqit bermayapmizmi? Yurish turishlari zo'r, xudo xolisa. Necha pul aka narxi buni? Qancha? 3000 kami bor. Kelishtiramiz. Variant yo'llari, bank yo'llari faqat naqdga. Xo'p, bermaganimiz qancha bo'lyapti hozir? 2,5 ga bermayapsiz. Telefon raqamingiz? 97lik 273 66 67 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar mana Toyota akalar. Hamyon bor. Super salon, salon deyiladimi aka buni nomi? Xo'p, konditsionerlargacha ishlaydi ekan. Super salon akalar. Necha yili buni aka? 97-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kimga qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqaveramiz. Andijon mashina bozoriga chiqib qolgan ekan. Kraskasi qanday? Mundami? Old eshikda bor. Qolgan joylari toza. Motorlari yaxshimi aka? Rasxoti yo'q. Oldini bir ko'rsataylik. Necha abiyon motor? 2. Ye aka. Sarjamayamizmi bo'lyaptimi aka? Rahmat. Xo'p, akkumulyator holatimiz, oldi holatlari. Yo'qmasharmi aka? Xo'p. Koreyskiyda endi bu, ha? Koreyskiy variant. 2 abiyon motor. Xo'p, akkumulyator holatimiz. Gazi nechtalik? 100 talik gaz. Salonga keladigan bo'lsak, xo'p akalar. Eshik holatimiz, mashina lux chexol bar, lilolom qilib qo'yilgan. Qancha yuribdi bu? Pioneer magnitofon zo'rini qo'yib qo'yishibdi. Salon ham gap yo'q ekan. Salonga gap bo'lishi mumkin emas ekan. Xo'p. Nechtalik dedingiz gazini? 100 talik. Qancha yuradi bu shun bilan? 280. 280 yuraveradi. Shumka mashina arqalari. Ani bir yopib ko'rsataylik. Narxini necha pul deyapsiz aka? 5,5 kami. 5,5 kami bor. Necha pul bermayapsiz? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 48. 48 ga bermayapsiz hozirda. Telefon raqamingiz?
99'lik 480 71-11 rakamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Deydilar. 2007 yılda ishlab chiqarilgan akalar mana Ladamiz, Lada Kalina deyiladi. Xo'p, Andijon mashina bozoridan qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Gazi bormi buni? Gazlari bor. Xo'p. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda. Kiraskasi bormi? Yengil kiraskalari bor, unaqa strashli emas. Xo'p, akkumulyator holatimiz. Ha, motorlari yangi. 80 tali gazlari bilan. Pulti bormi? Pultlarigacha bor. Chexol taqilgan, barqot bo'lgan eshik holatimiz. Xo'p, rul holati mana akalar. Audio sistema bor. Xo'p, salonlarimiz ko'rishingiz mumkin. Hop. Mana akalar. Hoppa. Xo'p, gazlari bor akalar. 11.5. Nech pul aka narxi buni? 3700 deyapmiz. 3700 kami bor. Kelishtirib beraman. Variantchi bank yo'llari. Variant 2.5000 puli bo'lsa, kelishtirib beraman variantga. 2.5000 puli bo'lsa, kelishtiramiz variant yo'llariga. Bo'la oradi. Rahbarga kelishtirib beraman. Xo'p, telefon raqamingiz? 90lik 548 85 77. Raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, 2014 yılda ishlab chiqarilgan Forzamiz, Forzalar qatoridamiz, inomarkalar qatoriga doholasa 1 2 ta 3 ta qilib chiroyli qilib obzorini qilamiz Forzalardan akalar. Balonlarimiz yumshoq. Gazi bormi buni? Bor. Gazlari bor. 70 talik metan gazi bor. 70 talik metan gaz, benzinga yuradi. Benzinga. Lyuks konditsionerimi endi bu? Aha, eng lyuks. Eng lyuksi deyiladi. Ochamiz endi motorini. Kiraska qanday aka? Tozami? Kiraska bor aka. Qayerlarida bor? Petnolari bormi? İkkita joyida petno. İkkita joyida petno. Atak mashina. Qancha yurgan aka motor? 87000 yurgan. 87000 yurgan. Motor ochilmadimi hali? Yo'q. Rasxoti yo'q. ABS bor, gidrolika, konditsioner, sidinalar, sidir. Xo'p. İçki salon akalar mana. Xo'p. Eshik holatimiz poli tashalgan, sidina zavodskoy sidi. Xo'p, magnitofon bu yoqda. 186 000 km yurgan mashina. Yo'q, bor aka. Qayerda petno aka? Mana petno aka. Mashinadami? Mashinada o'zida. Karnizi tayida bor. 6700. Xo'p, gazlari ham bor ekan mana. 85 talik, 75 talik dedingizmi? 70 talik. 70 talik. Pultlari bor. Mana akalar, shaxlari ham bor. Pult. Mana pult. 70 sayasam. Damkirat, balon kuluch, zapaskalari turibdi. Zapaskun ishlamapti-da? Yo'q. Nech pul deymiz aka narxini? Yaqin qilib aytadigan bo'lsa, 67 dan beramiz. 6700 kami bor. Kami bor. Variantchi bank yo'llari. Bank qilib beramiz. Bank orqali nech pul puli bo'lish kerak sizga misol? Bir 2.5 3 ta atrofida? Andijon viloyatiga shu 3 ta atrofida bo'lsa chiqadi. Chiqa boradi. Boshqa viloyatga bank chiqmaydi. Ha, boshqa joyga chiqmaydi. Nech pulga bermayapmiz? Bugungi bozormi, o'tgan bozormi qo'shilsa aloqaga chiqsin. Oltin tepasiga aloqaga chiqish orasida. Oltin tepasida, ha? Oltin atrofi tepasida aloqaga chiqish orasida kelishamiz. Xo'p, telefon raqamingiz bunga? 99lik 905 69 93 93 raqamlariga Forza minaman degan obunachilarimiz aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p akalar, 2014 yılda ishlab chiqarilgan Forzamiz lyuksmi bu aka? Eng lyuksi. Eng lyuksi deyilar ekan, 15 diska balonlar qo'yilgan. Gazi bormi? Gazi bor. Gazlari bor. 65 tali ABS tormoz. ABS konditsioner, gidrolika, sidena spinka podogrev. Ha. Hop. Gazi nech tali ekan? Gazi 65 tali. 65 tali gazlari bilan chakilari. Oldi holatlarimiz ABS-lari bor, konditsioner. Xo'p, pultlari bor ekan, ha? Ha, pultlari bor. Pultlari bor. O'rta balonlarimiz.
İçki salon. Hop. Qancha yuribdi bu aka? Hoppa. Magnitofonlari bor aka. Yurgani qancha? Yurgani 190 000. 190 000 yurgan. Xo'p, 65 litrli gazlari bilan nechi pul deymiz aka narxini? 6.5 ga berib yuboraman. Berib yuborasiz 6.5. Variantchi bank yo'llari. Bank yo'l oladi variant. Bank orqali kelishamiz. Telefon raqamingiz 99 430 80 48 raqamlariga aloqaga chiqa olasiz. Nima bor? Men o'zini aytib beraman. Aynan rostgo'y bo'laman. Bu yog'imi, bu yog'imi? Yo'q, bu yog'i. Ha, bu yog'i. Mana shu yerda bor. Qolgan joylari toza. Xo'p, aloqaga chiqa olamiz kimga ma'qul kelsa. Yili 14 mi? 12? 2012 220 000 km yurgan kraskasi toza ekan. Propan gazlari bor. Xo'p, liftback deyiladi. Qiziqarlar aloqaga chiqamiz. Rangini qanaqa deymiz buni? Sahara svet. Sahara deyiladimi? Xo'p. Balonlarimiz holati mana yangi qo'yib qo'yilgan. Kraska toza. Lyuks mashinani. Lyuks. Propan gazi bor. Propan gazlari bilan. ABS, gidravlika, akkumulyator holatimiz. Xo'p. Kraskasi toza. Kraskalari toza ekan. Oldi holatlarimiz. Propani nechtalik aka? 50 talik. Xo'p. İçki holatimiz, eshik holati bar, rul akalar. İçki salonlarimiz. 750. Hoppa. Mana akalar. Gap bo'lishi mumkin emas. Archi yetsagacha chiqib bag'richadi. Bagajda otsak bo'ladimi? Bagajini otsak bo'ladi. Liftback. Hoppa. Propan 50 litrlik akalar. Chexullarimi bular, nima? Ha, ustiga yopqich. Ha, ustiga yopqich. Taylarini ko'rsataymi? Zapaskalari bor. Bor, hamma yo'g'i bor. Aka, nechi pul narxi buni? 5900 kami bor. 5900 dollar kami bor, kelishtiramiz. Qancha yurgan bu? 219 000 km yurgan. Kraska toza. Toza. Xo'p, bugun qanchaga bermayapsiz o'tgan bozormi? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 5.5 ga bermadik. 5.5 ga bermayapsiz. Qo'shsa beramiz. Qo'shilsa aloqaga chiqadi. Nasiyasi ham bor. Nechi pul nasiya qilib beramiz? Yarim pul beradi, qolgani variantlikka chiqaveradi. Misol bir 2.5 ming, 3 ming atrofida puli borga chiqaveradi. Beramiz 6 oy muddatga. Telefon raqamingiz 94 lik 895 75 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz akalar. Bunisichi aka? 2013 yılda ishlab chiqarilgan lyuks bu ham a? Bu ham lyuks. Xo'p. Kraskasichi? Toza. Kraska toza? 82 ming yurgan. Yurgani 82 ming. Benzindami bu? Propan gaz. Ha, propani bor. Propani bor. Propani bor. Hoppa. Propanlari bor. Xo'p, ABS, gidravlika, konditsioner bor. Kraska toza dediz ha? Xo'p, balonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin, yangi bosib qo'yilgan. Xo'p. Ichki salonga keladigan bo'lsak, xo'p, bari bor. Sidina holatimiz. Propanlari bor, yurgani ham oz ekan akalar. Tonirovkalari qilib qo'yilgan. 4 eshik, kapot, sumka. O'zi bilinib turibdi. Ochiq ekan, ochiq ekan. Xo'p, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Propan, oppa, nechtalik bu? 48 talik. Shumka. Taylari ham shumka ekan-a? Shumka, polni shumka mashina. Ha, polni shumka. Nechi pul narxi? 7200 dollar kami bor. Kelishtiraman. Buni svet qanday deyiladi? U seri deyiladi. Seri deyiladi. Xo'p, variant bank yo'llari
Yarım pulu borga? Variant ki hem çıkıyor, bank ki hem çıkıyor. 6 ay müddet ki? 6 ay yedi. Variant ki yarım pulu borsa, kelişemiz. Nakd ki verme genimiz bunu hake? Nakd 66 gibi verme. 6600 ge, verme yapsız. Hop, telefon rakam. Aşağı 94'lik 895 75 rakamları ge alokaya çıkamız. Yana bağım ikide? Yana çıkıyor. Kaç modeliden o? Oksivet'te seri şunakaları. Kutlu şunakaları bor. Hatchback Hamas'dan bor akılar alokaya çıkamız. Akamız Forza bilan shug'ullanasiz da. Kimge makul kese alokaya çıkıyor akılar.